Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Davlat motam jannat monam ko'rsatuvi davom etarkan biz Namangan viloyati Norin tumani Haqlobod qishlog'idamiz va bugun Shahzodaxon onamizni bir xursandchilik kunlariga yetib keldik. Albatta bu tavallud topgan kunlar emas. Bugun ancha yillar avval Javlonbekni dunyoga keltirgan kun, onalik baxtiga erishgan kunlari, eng muqaddas nomga ega bo'lgan kunlari. Shunday ekan mana bugun Umidjon bilan birgalikda Ona canımızı Xudo xohlasa tabriklaymiz. Mana chiroyli gullar, shirin tortlar va mana shu Ka'bamiz markazi tushirilgan Qur'on kitob, jay namoz, chiroyli sovg'alar bilan bugun safarda yurgan o'g'illari Javlonbek nomidan eng avvalo sog'inchli salom yetkazmoqchimiz. Onajon, yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Farzandingiz sizni juda ham yaxshi ko'rishadi. Qani ketdik birgalikda ular xursand qilamiz. G'amlar yuragimda kurtak otganda Omadim quyoshi noyoh botganda g'amlar yuragimda kurtak otganda Omadim quyoshi noyoh botganda eng yaqin do'stlarim meni sotganda onajon bir to'yib yig'layim Yaqin do'stlarim meni sotganda onajon bir to'yib yig'layim keldi onajonim mehribonim bag'ringizga bosh qo'yib yig'layim keldi Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Boya aytganimizdek, Davlat motam jannat monam ko'rsatuvini bu galgi sonini mana Namangan viloyatida olyapmiz va mana biz oldimizda Shahzodaxon onamiz turibdilar. Onajon, assalomu alaykum avvalambor. Bugun Javlonbekni tavallud topgan kunlar ekan. Javlonbekni aynan shu kuni dunyoga keltirib, onalik baxtiga erishgan ekansiz. Men emas, onamni xursandchiligi deb bizni yubordi. Rahmat. Aynan onalarimiz farzandlarini dunyoga keltirayotganda hammamiz bilamiz, ikki o'tni orasida turadi. Shunday ekan, onajon, mashaqqat bilan qiynalib yurib farzandingizni dunyoga keltirgansiz. Farzandingiz siz uchun bir chiroyli mana gullar, chiroyli sovg'alarni yuborgan. Ruxsat bersangiz, chiroyli bir tabrik so'zlari bor, mana shu tabrik so'zlarni yetkazsam sizga. Mehribonim, onajonim, aziz insonim, chiroyligim. Sizni juda sog'indim. Siz onalar ichida eng mehribonisiz. Onajon, boringizga shukr. Bizni dunyoga kelishimizga sababchi bo'lgan eng aziz insonsiz. Sizdek onani farzandi ekanligimizdan doimo faxrlanamiz. Onajon, ne qiyinchiliklar bilan, mashaqqatlar bilan bizni yemay yedirdingiz, kiymay kiydirdingiz, boringizni bizga berdingiz. Hech kimdan kam qilmay voyaga yetkazdingiz. Onajonim, biz bolalik qilib, erkalik qilib, sho'xlik qilib, bilib-bilmay ko'nglingizga azor bergan bo'lsak, mehribon onajonim, bizni kechiring. Sizni juda yaxshi ko'ramiz. Sizdek onani farzand ekanligimizdan doimo hamma joyda faxrlanamiz.
Mana men olislarda turibman, sizni mehringizni, sizni quvonchingizni, sizni taftingizni sog'indim. Onajon, yorug' yuzlar bilan didorlash nasib qilsin. Sizni yaxshi ko'ruvchi o'g'lingiz Javlonbek. Tabriklaymiz onajon, bugungi xursandchilik kuningiz bilan. O'zi tavallud kun egasidan farqli o'raloq onalarni quvonchli kuni bo'ladi. Chunki mana shu kuni farzandingizni dunyoga keltirgansiz. Mana ne orzu niyatlar bilan voyaga yetkazgansiz. Mana yaqinlar Umidjon bilan birgalikda imkon qadar ertalabdan beri aqbaqa chiqib ketib qolmasin deb Toshkent ketadim bugun. Men ham aylanib kelayotgan ishdan bo'shodik. Ashinga bo'pti kelaver dedi o'sha Jalonbek. Ketyapsam to'xtang, to'xtang dedim. Men to'xtayman. Mashina aytib qo'yganman deyman. Ha, mana shu mana. Rahmat sizlarga ham katta. Birinchi sovg'amiz albatta onalarga eng chiroylisi. Mana shu chiroylisini qabul qilib olasiz. Tabiiy gullar. Bugunlarning noyobligi yana bir tomoni Farg'onadan kelgan gullar. Biz Farg'onadan kelib mana xursandchiligingizni sherik bo'lib turibmiz. Qolaversa mana ikki dunyo saodatiga erishtiruvchi Qur'on kitob, jay namoz ichida maxsus sovg'alar bor. O'ylaymanki, bu sovg'a ham sizga ham juda yoqadi. Xudo xolasa mana shu o'g'lingiz yillar kelib mana shu joyga o'zlari sizni bunday olib borish nasib qilsin. Rahmat katta. Marhamat Umidjon, o'zingizni tabriklayman. Endi bayram deb bo'lsa, u tomonda albatta bayramni nishonlashadi. Farg'onani maxsus chiroyli shirin tortlarini ham qabul qilasiz. Kel polvon, avvaling. Quvonchli kuni desak, ehtiyot bo'ling. Yaxshi kuningiz muborak bo'lsin. Endi jon qalis sizmisiz? Salizashim, charchadim. Jiyalar katta bo'lishyaptimi? Shu chiqishdimi? Ha, chiqdi. Ha, bo'pti, xo'p. Farzandingizni, ularning yonlaridagi o'sha musofirda yurgan do'stlarini, aka-ukalarini, yaqinlarini bir duo qilib bersangiz. Javlon iloho, men Javlonbek rahmat asar ulum shunchalik qilib menga bergan sovg'alaring uchun rahmat. Sen ham tanjoning sog' bo'lsin, umring uzoq bo'lsin. Topganingga Allohim baraka bersin. Bundan da boy badalat bo'lib shunaqa yaxshi nimalarni ko'pchiliklarga ham qilish nasib qilsin bolajonim. Rahmat senga, umring uzoq bo'lsin. Bunaqa yoshlar sen ham ko'pini ko'rib meni baxtimga sog'-salomat yurgin bolajonim. Rahmat, umring uzoq bo'lsin. Yonida sheriklaringga ham rahmat aytgin ulum. Topganing ilohim baraka bersin, qo'shganing bilan qo'sha qarigin bolajonim. Rahmat katta sizlarga ham rahmat, kelganlaring umrlaring uzoq bo'lsin, tanjonlaring sog' bo'lsin. O'rmiga kelganingiz rahmat, sizlarga ham katta umrlaring uzoq bo'lsin. Sizlarni ham topganlarga baraka bersin. Kayfiyatingiz ko'tarildimi? Rosa ham bunaqa narsani kutmadim hecham. Rahmat, tanjoni sog' bo'lsin. Anchadan beri mana shu Umidjon bilan bog'lanib o'sha o'g'lingiz mana bizni topib onamizni xursand qilaylik deyishgan ekan. Aslida onani xursand qilish uchun mana bir chiroyli gul, ikki og'zim shirin tabrik onani ko'nglini tog'dek ko'taradi. Ashida. Farzandlarni yemay yedirib to katta qilgancha ne mashaqqatlar, hayotni pastu balantini, og'ir yengilini, achchiq shirinini totgansiz. Mana xudo xolasa endi bundan buyog'iga bularni rohatlarini ko'rib, yaxshi kunlar muborak bo'lsin, baxtli kunlar muborak bo'lsin. Xudo xolasa yaxshi kunlarda, to'y tantanalarda xudo xolasa xonadonlaringda xursandchilikda kelib birgalikda nishonlash nasib. Xudo xolasa nasib qilsin. Yuringlar endi uyga kiringlar. Choy ichib ketasizlar. Bo'pti, rahmat. Uja salomat bo'ling. Bo'pti, rahmat sizlarga ham katta. Xo'p, sog' bo'linglar. Bitta rasm, ha. Bitta rasmga